bugungi kunda mamlakatimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar iqtisodiy ijtimoiy rivojlanishlarning barchasining zamirida yagona maqsad inson qadri uchun degan ezgu g'oya asosida xalqimizni rozi qilishdir bu borada ichki ishlar organlari tomonidan ham mutasaddi tashkilot va idoralar bilan hamkorlikda jinoyatchilikni barvaqt oldini olish huquq huquqbuzarliklar profilaktikasini ta'minlash yosh avlod ta'lim va tarbiya olishiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan omillarni bartaraf etish yuzasidan tegishli chora tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda ushbu amalga oshirilayotgan profilaktik tadbirlarni samaradorligini oshirish va sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqish maqsadida prezidentimizning ikki ming yigirma birinchi yil to'rtinchi aprel kungi ichki ishlar organlarining jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasidagi faoliyatini yanada takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha tashkiliy chora tadbirlar to'g'risidagi qarori asosida ichki ishlar organlari tarkibida inspektor psixolog lavozimlari joriy etildi shunga asosan hozirda andijon viloyatida ham inspektor psixolog xodimlari o'z faoliyatini olib bormoqdalar o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirining 2023 ming yigirma uchinchi yil o'ttizinchi oktyabr kungi tegishli farmoyishiga asosan tuman shahar ichki ishlar organlari huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmalarining voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha inspektor psixologlari va xotin qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlarning kasbiy bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida joriy yilning to'rtinchi noyabr kunidan o'ninchi noyabr kuniga qadar bir hafta o'quv yig'inlari tashkil etish belgilandi ushbu farmoyish ijrosini ta'minlash maqsadida barcha shahar tumanlardan inspektor psixologlar o'quv yig'iniga jalb qilindi tashkil etilgan o'quv yig'inida xodimlar voyaga yetmagan va yoshlar o'rtasida huquqbuzarlik va jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha kerakli bilim va tajribalarga ega bo'ladilar hozirda o'quv yig'ini davom etmoqda